2019da ishlab chiqarilgan Damasimiz bor. Mana ko'ringlar, xudo xolasa yaxshi mashina. Kraska mana shu bir yonboshida bor. Nimagadir sidirilgan, shu tarafini sepilgan kraska. Qolgan yeri toza. 205 ming probeg. 205 ming probeg. Salonlari chotki holatda turibdi. 2018 ekan, yili 2018. Menimcha puntlarigacha bor. Motor, korobka, ходовой, most, вообще ishi yo'q. Tayyor mashina. Balonlari o'rtacha holatda turibdi. Qiziqqanlarga bosib yuboringlar. Damasimizni oxirgi narxi 4200 dollarga berib yuboramiz. Undan kami yo'q. 4200 ga so'raganlar kelaversinlar mana. Metallargacha bor. Shularning video registratorlari, puntlarigacha bor. Video registratori ham bor. Ishlaydi hamma yo'q. Ko'ringlar, bosib yuboringlar. 94lik 041 46 26 ga aloqaga chiqaverasizlar. Ген доверенность, любой документ qilib beriladi.